Yaratgan ba'zida bizning rejalarimizni o'ylamagan tomonimizga o'zgartirib yuboradi. Agar o'sha rejalar bizni o'zgartirayotgan bo'lsa. Birodar, yodingda tut. Ochlikdan keyin to'yishlik, chanqoqlikdan keyin qonishlik, bedorlikdan keyin uyqu va mashaqqatli mehnatdan keyin albatta rohat bor. Hodisalarni shoshiltirma. Bilaman. Ishlaring va rejalaring sen xohlagandek bo'lmaganidan xafsalang pir bo'lgan. Lekin bir narsani yodingda tut. Yaratgan shoshilmaydi. Sen shoshilyapsan. Ishon, bo'lishi kerak bo'lgan narsa albatta seniki bo'ladi. Sen uchun yopilgan eshikdan keyin esa boshqasining ochilishi aniq. Qalam egasi azaldan sen va menga nima yaxshiligini bilgan. Shunday ekan xotirjam bo'l. Sen bo'lishing kerak bo'lgan joydasan. Kuchli bo'l. Hammasi hali oldinda.